Assalamu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Chorbaqa obunachilar. Bulka aka singillar. Bugun bizda sotadigan qo'zg'olbop, xudo xolasi chiroyli ena bolasi kelimiz bor. Bolasi zo'rdan xudo xolasi. Shuni ma'lumotim bilan bugun hafta kuniga seshanba 2023-yil 28-mart. Ramazon kuni tog'sa skidka iptolikka sahalikka sut qaymoq ichaman deganlar xudo xolasi zo'r qilib skidka qilib beramiz xudo xolasi. Dastlabkilar qilib beramiz. Mol zo'r qo'zg'olbop chiroyli bolasiga e'tibor beringlar bolasiga kela 20 kunlik bo'ldi buqacha simital o'q qo'yilgan oyoq qo'li aytib olsa mol shunga odam biladi o'zi mana oyoq qo'l uzun mana balda bo'zay to'lab ketadi xudo xolasi bo'zay bo'zay zo'r chinochma enasini 6 kun akala enasichi ko'rsatib beramiz hatto o'sha mana bo'ldi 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 hech bo'y endi yetalab bu 6 shakala ikkinchi tug'ish molimiz xudo xohlasa ro'za ramazon oyida savob ichaman deganlarga niyat qilganlar iftorlikka saharlikka qaymoq qatiq ichaman deganlarga skidka qilib choyni ham qilib beramiz molimiz bola akala ikkinchi tug'ish mana bolasi buqacha bolasi yo'q 20 kunlik bo'ldi 9 litr 9 litr sog'ilyapti 8 litrga beryapmiz sinashga xudo xohlasa qaytang qaytang bo'ylari kelgan bo'lsa bo'ylari 25 santimetr mana kalla tomonlar shaqlani chiroyli o'zi bo'yning ichki suti bergan bor bolasini ko'p beringlar bolasiga baho beringlar bolasiga mol zo'r olaman deganlar bormi bolasini qaranglar sutga to'ygan yelkasini bir qarab chiqadi o'sha yerda bolasini yelkasini qaranglar bir qarab chiqadi to'n toza enasini toza toting so'skalar ko'p beringlar so'skalar 9 litr 9 litr so'ylar 8 litrga sinashga beryapmiz xudo o'zgabob dastlabkilar vodiy bo'ylab akalar agarda bu videoni oldinroq ko'rayotgan bo'lsanglar yana sotib ketgan bo'lsa yana bo'lar sizlarga aloqa ochib qo'yinglar nomerlarsi alohida bo'ladi mayli bo'ldi yurtdoshlar ayollar istagan joyga yeb ichsin sog'lomligi zo'r to'rtta so'zga ishlaydi bir xil ishlaydi xudo xohlasa savob ko'rsatib beramiz akalar mana molimiz iydirilyapti kalla tomonlar shaqalar ham chiroyli to'zani bo'yning ichki suti bergan bolasiga e'tibor beringlar akalar yaxshilab bo'ladigan buqa xudo xohlasa bolasi ham molni sut tomirlari ko'p beringlar sut tomirlari suti bergan mol shular o'ta yumshoq o'ta yuvosh xudo xohlasa endi ikkalani sovib beramiz deymiz bitta o'zini tozami ikkalani sovib chiroyli qilib ko'rsatib berasiz lekin yuvosh yuvosh mayli bo'ldi ovqat olasi to'zson kaobka mol bo'ylari o'rtacha o'zg'obop jichot yeydi suti beryapti lekin mana o'nchab tanlamaydi xudo xohlasa inshaalloh shuni ko'rib qo'yinglar shuni yegin solmaydi sut tomirlari suti beringan bo'yning ichga mol yaxshi vasila ko'p beryapti 8 dona ko'p beryapti suti ham qaymoqli bo'ladi ular xudo xohlasa shular ko'rib qo'yinglar molimiz xudo xohlasa to'rtta so'skasidan bir xil ishlaydi xudo xohlasa yumshoq hammasi tomirlar ko'p xudo suti bergan mol qiynalmasdan sog'ishadi iftorlikka saharlikka sut qaymoq ichaman deganlar paqida o'tiring paqida akalar hech kim ishlab turgani yo'q baylanib turibdi xudo xohlasa molimiz yuvosh olsa bank chopadi xudo xohlasa ikka qilib chiroyli narxlar akalar mol sog'ilyapti bahosiga keladigan bo'lsa bahosini akalar 13 million deyapmiz kami bor kamincha dastlabkalar bor vodiy bo'ylab xudo xohlasa vodiy bo'ylab dastlabkalar bor kim bo'lsa ham sraz aloqa chiqinglar o'tgan safargi mollar sotilib ketdi ulgurishmadi ya'ni zo'rdan keldi xudo xohlasa 13 million kami bor ozmi oz molimiz to'g'ri bo'ldi mana xudo xohlasa 6 litr sog'ildi saf saf xudo xohlasa iftorlikka saharlikka qaymoq yeb ichib o'zi tutaman deganlar xudo xohlasa bo'ldi bolasini qo'yib yuboring bolasini qaranglar bolasini kim olsa ham bak topadi xudo xohlasa dalaga chiqadi yam sotib turadi o'zg'obob bilan bahosi ham 13 million ozmoz kami bor dastlabkasi vodiy bo'ylab akalar shaqini qaranglar kalla tomonlar bilan bolasi zo'rda xudo xohlasa bolasi kimga qiziq bo'lsa aloqa qilib qo'yinglar nomerlar 88 837 66 63 sog' bo'linglar salomat bo'linglar